Assalomu alaykum, aziz tumandoshlar va ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bugun umumiy o'rta ta'lim maktablarida harbiy sohaga qiziquvchi yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha brifingimizni boshlaymiz. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa va Xalq ta'lim vazirliklarining 2019-yil 24-oktyabrdagi qo'shma qaroriga asosan umumiy o'rta ta'lim maktablarining chaqiruviga qadar boshlang'ich tayyorgarlik sinflarini o'quv qurollari va moddiy va texnik vositalar bilan jihozlash to'g'risidagi qo'shimcha qarori ijrosi asosan tumandagi 10-11 sinflarda mavjud 102 umumiy o'rta ta'lim maktablarining 99 nafariga, ya'ni 99-tasiga tuman mudofaa bo'limi tomonidan o'quv moddiy bazasini butlash va amaliyotda foydalanish uchun o'quv qurollari va moddiy vositalari ajratildi. Bu moddiy vositalarga Adrianov kompasi 99-ta, gaz niqobi 99-ta, sanitariya zambili 99 dona, individual bog'lam paketi 99 dona, toza katta tibbiy bog'lam 99 dona, toza kichik tibbiy bog'lam 99 dona, ot tayyorgarligi bo'yicha elektron o'quv adabiyoti va 18 turdagi bannerlar chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani xonalari uchun mavjud. Mana shu 88-ta umumiy o'rta ta'lim maktablariga qo'shimcha ravishda berildi. Tumanda umumiy o'rta ta'lim maktablarining chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani bo'yicha tegishli mutaxassislik kadrlar bilan ta'minlanganlik darajasi tahlil qilinganda, tuman bo'yicha fan o'qituvchilarining 63% aynan mutaxassislik to'g'ri keladi. Hozirgi kadrlar bilan tayyorlash chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fan o'qituvchilarini 63%ini demak tashkil qiladi. Yurtimizda xalq va armiya yakdilligini tobora mustahkamlash, har yilgi an'anaviy tarzda yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni harbiy texnikalar va qurol aslahalarini ko'rgazmasini namoyish etish orqali milliy armiyamiz kuch-qudrati haqida tasavvurlarni boyitishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu ertamiz davomchilaridan vatanparvarlik tuyg'ularini mustahkamlashga xizmat qiladi. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 22-noyabrdagi O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 30 yilligiga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish to'g'risidagi 5-son farmoyishiga asosan 2021-yil 1-dekabrdan 2022-yil 15-yanvargacha vatanparvarlik oyligi deb e'lon qilindi. Ushbu vatanparvarlik oyligida xalq va armiya bir tanu bir jondir shiori ostida har bir mahallalarda amalga oshirilishi rejalashtirilgan chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilib, ijroga qaratildi. Shu munosabat bilan tumandagi ta'lim muassasalari va mahallalardagi serqatnov ko'chalarga xalq va armiya bir tonu bir jondir shiori ostida bannerlar tashkil etilib, nomma uchun tuhfa etildi. Umumiy o'rta ta'lim maktablari o'quvchi yoshlar o'rtasida yuqorida aytganimizdek, umumiy o'rta ta'lim maktab o'quvchi yoshlari o'rtasida xalq va armiya bir tanu bir jondir mavzusida jami 32 ma'naviy, madaniy, ma'rifiy tadbirlarga 5615 nafar o'quvchilar ishtiroki qamrab olindi. Ta'lim muassasalaridagi o'quvchi yoshlar bilan mart, jasur va sadoqatli vatanparvarlarni tarbiyalash maktabdan boshlanadi mavzusida 62 ta'lim muassasalarida ochiq darslar tashkil etildi. Ma'naviyat kuni doirasida yoshlarni harbiy kasbga yo'naltirish, ularni ongi tafakkuriga vatan himoyasi sharafli va muqaddas burch ekanini, milliy armiyamiz bilan faxrlanish, davlat xavfsizligini himoya qilish uchun mas'uliyat tuyg'ulari chuqur singdirish maqsadida 72 ta'lim muassasalarida harbiy qismda bir kun ma'naviy vatanparvarlik tadbirlariga 2150 nafar dan ortiq o'quvchilarimiz qabrab olindi. Keng jamoatchilik va o'quvchi yoshlar qalbida harbiy kasbga bo'lgan g'urur va iftixor tuyg'ularini yanada mustahkamlash maqsadida 32 eng ilg'or harbiy xizmatchilar bilan 52 uchrashuv va davra suhbatlari tashkil etildi. Unga 4845 nafar o'quvchilar qamrab olindi. O'quvchi yoshlarning harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va vatanga sodiq xizmat qilish tuyg'ularini oshirish va harbiy xizmatchilarning hayoti va harbiy texnikalar bilan tanishtirish maqsadida Samarqand shahridagi kichik mutaxassislarni tayyorlash markazi hamda Samarqand shahar markaziy harbiy okrugiga qarashli 130-160 sonli harbiy qismga reja grafik asosida tashriflari tashkil etilmoqda. 2021-yil 2 nafar bitiruvchi oliy harbiy bilim yurtlariga o'qishga kirishdi. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasiga 1 nafar, Davlat bojxona qo'mitasi bojxona institutiga 1 nafar o'quvchilar kirishdi. Albatta, bu sohaga
qilayotganlarimiz qoniqarli emas. Oldimizda qancha-qancha rejalarni maqsad qilib olganmiz. Xuddi shunday tumandagi 102 ta umumiy o'rta ta'lim maktablaridagi mavjud mutaxassislar bilan birgalikda ushbu vatanparvarlik tuyg'ularini yana oshirish, ushbu tadbirlarni sonini ko'paytirish evaziga ularning ushbu kasbga bo'lgan mehrini yanada oshirish rejalarimiz bor. Tadbirlar davomida 2-chi jahon urushi qatnashchilari, faxriy ustozlar, harbiy qismda ishlab hozirgi vaqtda nafaqadagi harbiylar bilan uchrashuvlar va davra suhbatlari ular bilan davra suhbatlari o'tkazildi. Uchrashuvda faxriy harbiy o'quvchilarni o'tkazilayotgan vatanparvarlik oyligida faol ishtirok etishdi. Chuqur bilimlar egallab vatan ravnaqi uchun xizmat qilishga, vatanni sevish, uni munosib himoya qilish, ko'proq bilim olishlari lozimligini ta'kidlab o'tdilar. Tumandagi umumiy o'rta ta'lim maktablarida chaqiruv qadar boshlanish tayyorgarlik fan rahbarlari tomonidan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash bo'yicha tadbirlar, davra suhbatlari, faxriy harbiylar bilan uchrashuvlar davom etmoqda. Ushbu tadbirlarda ko'zlangan asosiy maqsad yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni barkamol shaxs sifatida kamol topishda armiyaning muhim o'rni, harbiy xizmat, haqiqiy mardlik, fidoyilik, matonat va sadoqat maktabi ekanini namoyish etishdan iborat. Ushbu tadbirlardan yana bir asosiy ko'zlangan maqsad shuki, yurtimizda tashqaridagi davlatlarda bo'ladigan hozirgi kundagi o'zgarishlar, hozirgi kundagi siyosiy jarayonlarda biz yakdillik bilan yoshlarimizni vatanparvarlik tuyg'ularini shakllantirgan holatda o'z mustaqil bilim va salohiyatiga ega yoshlarni tarbiyalashda keng jamoatchilik payariqlik ziyolilar bilan birgalikda ishlarimizni yanada olib boramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.